Assalomu alaykum, Abdulaziz kanaliga xush kelibsizlar. Aziz obunachilar, ko'rayotgan bo'lsangizlar, anchadan beri videorolik tayyorlamadim. Afsuski, ko'rayapsizlar, birinchidan karantin, ikkinchidan Hayit bayramida ozgina ishlar chiqib qoldi, o'shaning uchun video olmadik. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'ling. Yangi videoni o'tkazib yubormaslik uchun albatta qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, sizga birinchidan bo'lib yangi videolarimiz kelib turadi udomleniyasi. Bugungi videoyimizni mavzusi ko'rgan bo'lsangizlar, Magicar 905 906F deyishadi. Har xil buni nomlashadi. Shu Magicar pultimizni bugun video obzorini qilaman. Endi video qilishga men buni YouTube'dan qaradim. YouTube'dan qaraganimda bu bo'yicha obzor yo'q ekan, o'shaning uchun men sizlarga bu obzorni bugun taqdim etaman. Keyin men bitta statistikani ko'rdim, juda ham ayanchli desa bo'ladi. Nimaga desanglar, mana 90% odam bez podpiska ko'rar ekan, ya'ni obuna bo'lmasdan ko'rishar ekan. Imkoni bo'lsa shu statistikani ko'taramiz. Kanalga obuna bo'lsangiz, juda ham xursand bo'lardim. Qani bo'lmasam videoni boshladik. Keyin yana bir narsa o'rtoqlar, mani Instagram profilimga ham obuna bo'lib qo'ysanglar, juda ham xursand bo'lardim. U yerda ham yangi videolardan tez chiqarib turaman. Inshaalloh u yerda ham zo'r videolar bo'ladi. Iloji bo'lsa shu kirib obuna bo'lib qo'yishlarni juda ham xohlardim. Mana o'rtoqlar, pult ko'rinishi. Mana bu yerda qulflash, ochish, bagaj ochish va zavod qiladigan knopkasi 905 906 har xil etishadi. Shu pultimizda zavod qiladigan funksiyasi bor. Mana bu yerda nimalarni ko'ramiz? Displeyda quflab ochadigan, zavod qiladiganniki va qana holat turgan. Endi soatlari bor, soatlarni ham to'g'rilasa bo'ladi. I bu yerda mana ko'rinayotgan bo'lsa, agar antennalari ko'rinayapti, i ovoz chiqayotganligi, i bu yerda qancha foiz zaryadkasi qolgan. Mana buni bosamiz, birinchisini bosamiz. Boshlanamiz, quplanadi. Agar kimda-kim misol uchun oynasi ko'tariladigan bo'lsa, oynalari ham ko'tariladi. Oynalari ko'tariladigan bor. Menda oynasi ko'tariladi, mana hozir ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bu ko'taraman, sababi bu yerda nima deydi, oyni ko'taradigan blokni o'zida ozgina muammo bo'libdi. Nariyo taraf ko'tarildi. Qisqasi oyni ko'tariladigan funksiyasi ham bor. Unaqa ham qila oladi. Yana shundaylar bu ochadigan i mana mana bu uchinchisi bagajni ochadigan. Mana bosib turamiz. 3 marta chiqillaydi i bagaj ochildi mana. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar. Bagajligimiz ochildi. Keyin quplaymiz. Qupladik. Quplaganimizdan keyin bu yerda 4-tinchisi zavod qiladiganiki. Endi buni zavod qilib ko'ramiz. Bosib turamiz buni. Buni ham bosib turamiz. Mana bosib turganimizda mana remonte start. Mana remonte deb start. Mana mashinamiz zavod bo'ldi. Zavod bo'lgandan keyin bu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar, mana bunaqa avarinkalar yonib turadi. Avarinkalar i bu yerda pultda mana zavod bo'ldi deb ko'rsatib turadi mana bu yerda. Zavod bo'ldi deb ko'rsatib turadi, mana bunaqa holatda turadi. I bunimizni bilsanglar kerak, yonib o'chib shunaqa holatda turadi. Men nimaga bu pultni ko'rsatyapman azizlar, balki kimgadir qiziq, balki kimdir bilmas, men ham oldin bilmasdim bu pultni. Sizlarga o'xshab, masalan, bilmaydigan odamlarga o'xshab. Mana batareykasi bo'ladi buni, batareykasini almashtiriladi. Mana bundoq qilib ochiladi, mana anaqa kichkina batareya ketadi bunga. Mana kichkina batareya ketadi. Tez-tez almashtirib turasizlar lekin, chunki bunaqasi tugab qoladi. Mana. Mana bunaqa komplektida chiqadi. Oq. Men mashinasidan ko'p foydalanaman. Mana bu joyiga shimga qo'yib qo'yadigan joyi, shimga qistirib qo'yadigan, remenga, shimga, mana shunaqa narsalarga qistirib qo'yadi. Masalan, shalvar, shortik ketaveradi. Mana bunaqa keyin ilib qo'yadigan joyi bor mana bunaqa. Komplektida chiqadi shu narsasi mana. Ko'rayotgan bo'lsanglar, timer ketdi. 9:43 mana 9 minut. 10 minut ketdi. 10 minut ketganda agar sizlarga 5 minut yetadigan bo'lsa, kelasizlar. Mana bu knopkani bosib, o'chirasizlar. O'chirmasimizdan yana men bitta narsa sizlarga ko'rsataman. Qaranglar. Misol uchun keldinglar, kelganingizda eshikni ochasizlar. Mana eshikni ochdinglar. Eshikni ochganingizdan keyin mana ishini ochib qo'ydingiz. Ishini ochib qo'yganingizdan keyin bu 1 daqiqada o'zi avtomatik tarzda o'chadi. Mashina 1 daqiqada o'chadi mana. Qaranglar.
Hozir men hech nimaga tegmadim. Agar 1 daqiqa ichida biz ulgurib, 1 daqiqa ichida ulgurib zavodni burab qo'yganimizda haydab ketishimiz mumkin edi. Yoki de biz mana mashina o'chdi. Mana mashina o'chdi hozir ko'rasizlar, mana umuman o'chdi. Mana stop deb chiqyapti, stop deb chiqdi. Agar buni kelib mana shunaqa burab o'chirib qo'ymasanglar, bu 1 daqiqa ichida o'zi o'chib qoladi. Shuni ham inobatga olib qo'yasizlar. Men endi boshida tushunmaganimda shunaqa narsalar bo'lgan. Kelib burab qo'yish kerak. E, men yana to'liq bo'lib qolsin shu joyi qupladik. Zavod qilamiz. E, o'chirishini ko'rsataman. O'chirish ham shetotkamni xuddi shu joyda. Mana zavod bo'ldi. Mashina. Mana hozir. Mana start deb chiqdi. Mana start bo'ldi, vaqt ketdi. E, xuddi shu joydan o'chirsa bo'ladi. Mana mana bosim. Masalan, 5 minut, 4 minut xohlaganingizcha qizdirib, mana shuni bunday bosib qo'ysangiz, mana o'chdi. Remont stop. Bo'ldi, o'chdi deb. Yana qanaqa taklifingiz bo'lsa, xudo xolasa yozib qoldirsangiz, kommentariyaga albatta o'qib chiqib, masalaga javob beraman va bu bo'yicha video tayyorlayman. Keling, buni sirenasini ko'ramiz. Mana bu yerda qanaqa funksiyalari bor yana? Funksiyalari. Mana ham ikkitasini bosib tursangiz, sirena o'chdi. Masalan, uchun kimgadir bezvuk yoqadi. Mana bu tepa quplash bilan ochishi bitta vaqtda bossa, mana. Mana faqatgina mashina o'zi bo'ladi. Sirena chiqmaydi. Mana sirena chiqishi bizga sirena ishga tushadi. Xo'p, buni tushundinglar. Keyin 2 bilan 3 ni bossa, 2 bilan passiver, mana PVC. PVC nima? U naryoqda chiqdi mana qaranglar, hozir yo'qotaman. Mana mana bitta ketdi. PVC ko'rdinglar mana. 2 bilan 3 ni bosdim, PVC yoqildi. PVC nima? PVC funksiyasi mashinani ichiga o'tirganimizdan keyin va mashina ichiga o'tirganimizdan keyin pulit mashinani ichida bo'lsa, mashina haydab ketayotgan paytimizda ham avtomatik tarzda qulflanadi. Ya'ni yurib ketayotganimizda eshiklarimiz qulflangan holatda ketadi. Bu bolalar uchun nima? Bolalar eshikni ochib yormasligiga yaxshi. Masalan, bilib-bilmay eshikni ochib yorishligi mumkin. O'shunaqa holatlarga o'ylab topilgan narsa ekan. Mana mashina ikkalovini bosib qo'ysa, mashinaga o'tirib ketayotgan paytingizda bu funksiya ishga tushar ekan, ya'ni avtomatikki qulflanib qolar ekan. Buni o'chirib qo'yamiz. Keyin yana bitta holat bor. Uxlatadigan rejimi ham bor edi, men topaman uni. Albatta. Mana valet on. Valet on degani mana ZZZ bo'lib qoldi. Ko'rasizlar? ZZZ. Mana bu holatda mana ochamiz. Umuman ovoz yo'q. Umuman ZZZ degan paytda mana ko'rayotgan bo'lsangiz, avarikaga e'tibor beringlar. Umuman yonmaydi ham, ko'rinmaydi ham. Ovozi ham chiqmaydi, hech nima bo'lmaydi. Pulitdan faqat ko'rinadi mana. Ochdim. Yonmadi. Yopdim. Bo'lmadi. Endi buni ZZ'dan chiqaramiz. Mana ZZ'dan chiqarishimiz bilan avarikaga e'tibor beringlar. Mana yonyapti o'zi. Qulaganda bitta, ochganda ikkita yonadi. Bagaj ochganda 3ta yonadi. Keyin qulaymiz. Misol uchun qulaganimizdan keyin mashinaga udar bo'ldi. Misol uchun udar bo'lgan holatda mana bu yerda avarinka, ya'ni bezapasni ishga tushadi. Mana pulitda ko'rayotgan bo'lsangiz, uje bu yerda ham triuga boshlandi. Keyin ko'rganingizdan keyin mashinaga bu kim tegayotgan bo'lsa, ochishni bosib yuborasizlar, o'zingiz bilasizlar. Ochganingizdan keyin ishini ochasizlar. Ishini ochib, yopganingizdan keyin pulit tinchlanadi. Ungacha pulit tinchlanmaydi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, ishini ochamiz. Ishini ochdik. Ishini ochganimizda, masalan, qayoqda ko'chada turib, uyda turib ishini ochib qo'ydi yoki ishxonada turib ishini ochib qo'ydi. Ishini ochib, misol uchun nimagadir chaqib, mashinani qayta quplamasak, qaytib quplamasak, mashina 3 marotaba sizga signal beradi. 3 marta nima deydi, sirenadan ovoz chiqadi. Mana avarikalari 3 marta yonadi va 3 martadan keyin o'zi avtomatik tarzda quplanadi. Hozir qulib ketishadi, ko'rasizlar? Mana mashina quplandi. Pultni ko'rasizlar hozir. Mana pultni ko'rsatyapti, mashina quplandi, bo'ldi.
Bu ham yana bir axrani sistema axranasiga, ya'ni xavfsizligiga yana bir bora qaralgan. Bu ham zo'r deb o'ylayman. Men juda ham yoqdi mana shu funksiyalari ham. Albatta, esimdan chiqib qoladigan holatlar bo'lishi mumkin, nimagadirga chaqib ketgan bo'lishingiz mumkin. Shunaqa holatlarda yaxshi. Keyin bir narsa ochamiz. Misol uchun bizda qaysidir eshigimiz ochiq qoldi, to'g'rimi? Qaysidir eshigimiz ochiq qoldi. Endi har doim bunaqa ochiq qo'yganda quplamasligimizu quplaymizsek, bu yerda bizda xatolik beryapti, ochibka, fail deyapti. Eshigimiz mana nomiga bitta dona tushdi va shu bitta dona tushganida yopib ko'ramiz. To'liq yopilmagan. Baribir ham eshik yopilmaydi, fail. Bu juda ham yaxshi, xayol bilan kimdir balki ishini yopmagan bo'lishi mumkin. Yaxshilab o'shnaqa holatlarda ayrim joylari quplanmaydi va hamma eshik to'liq yopilgandan keyin bu qulflanish ishga tushadi. Hammasi yopilgandan keyin qulflanadi. Yana bir narsa do'stlar, yana bir narsa. Bu ham juda ham bir kerakli narsa deb o'ylayman. Hozirda kun issiq va sovuq holatlarda, misol uchun qish paytlari sovuq, yoz paytlari issiq bo'lgan paytda siz ishxonada o'tirgan paytingiz mashinangiz qanaqa holatda, qanchalik darajada qizib ketyapti. Endi bunisini ko'rib turishingiz baribir kerak. Kun bizda hozir Toshkentda issiq, issiq bo'lgani sababli mana men bu 4-sini zavod qiladiganini bir marotaba bossak, bu yerda bizda necha gradusligini ko'rsatdi? 40 gradus. Bizda aytayotganimda Toshkentda hozir kun juda ham issiq. Men hozir taqinam salqin joyda turibman, aziz do'stlar. O'shaning uchun ham hisobga olasizlar. Issiqda hozir men syomka qilyapman, to'g'risi. Misol uchun shunaqa gradslarni bilib ola olamiz. Ko'pchilik avtomobil haydovchilar buni juda ham yaxshi bilishadi. Kimda konditsioner bo'lsa, issiq kunlarida konditsionerni yoqib ketishadi va o'tirgan joylaridan, misol uchun 10 daqiqa oldin mashinani zavod qilib qo'yishsa, shu paytda konditsionerlar ishga tushib, haroratini sovutib turadi. Bu ham bir kattagina plyusi deb aytsak bo'ladi. Qishda pechkani yoqib qo'yishadi, qishda ham isitib turadi. Bu joylari ham yaxshi. Ichkaridagi haroratni ko'rib turadi. Keyin bolachasi haqida ko'rsatib ketaman. Mana buni bolachasi. Men to'g'risini aytsam, shundoq turibdi, qanday olgan o'sha korobkasida turdi. Uyga zapasan qilib qo'ydim, to'g'risini aytsam, mana men hali umuman ishlatmadim bolasini. Bolasi ham xuddi mana ochadi, bagajni ham ochadi, ham qiladi. Lekin pejerida, pejerdagi signalizatsiya bo'lganda bunda mana misol uchun mana ko'klar lipillayapti, misol. Bunaqa hech bo'lmasa bunaqa lipillamaydi ham. Hech qanaqa bizga nima narsa etmaydi. Signalizatsiyasi ishlagan holatda bizga hech qanaqa ma'lumot bermaydi. Shu taraf uchun men to'g'risini aytsam, faqat pejerni ishlataman. Bolachasini ishlatmayman. Bolachasi balki kimgadir qiziq bo'lishi mumkin. O'shaning uchun bunisini ham bitta ko'rsatib qo'yishi o'rinli deb bildim. O'rtoqlar, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, korobkasi. Mana korobkasi. Metikarri. Korobkalar endi har xil bo'ladi, chunki bularni ham modellari juda ham ko'p. Ya'ni modeli deganim 905 o'zini ham, 906 ning o'zini ham har xili bor. Xitoyi bor, padarginali bor, originali bor. Ko'ramiz. Uni ichida mislimligi bo'lar ekan, boshqasi bo'lar ekan. Ish qilib tushuntirish uni yana alohida video o'tsa ham bo'ladi, to'g'risi. Mana mejikarri qog'ozi ko'rayotgan bo'lsanglar, kitobi. Bu yerda qanaqa qilib agar kim tushunadigan bo'lsa, bu yerda qanaqa qilib podключение qilishlar, bloklarni qanaqa qilib ulash, hammasi tushuntirilgan. Agar shu temaga kimdir qiziqib, balki o'zi qo'yadigan bo'lsa, bu bo'yicha to'liq tushuntirilgan. Keyin bu yerda nimamiz ekan? Bu yerda mana ko'rayotgan bo'lsanglar, novaya xran sistema. Bu yana tushuncha. Keyingisi bu yerda mejikar mana rasmlarini ham chizib qo'ygan. Bu yerda garantiya deyapti. Garantiyaning taloni ham orqasida ekan, lekin bu bunaqa garantiya bizga berilmagan. No 1 yil garantiya berilgan, bularga yozib berilmagan. Xo'p, bu yerda mana yozib qo'yibdi. Mana yana bitta kitobchasi M905F modeli. 905F mana ko'rayotgan bo'lsanglar, bu ichida ham qanaqa mana funksiyalarni tushuntirib qo'ygan. Mana mana bitta bosayotganimizni boyiga drive, hozir o'qisam sal. Mana to'g'rilab qo'yaylik. Mana boyiga sarava deyotganim, drive deyotganim ZZZ. Mana bu yerda tushuntiryapti bizga nima qilish kerakliklarini. Mana kitobida bor.
Keyin komplektda yana nima bo'ladi? Komplektda bloki bo'ladi. Bloki o'zi bilasizlar, bloki bo'ladi. Pejeri bo'ladi, bolachasi bo'ladi. Mana bunaqa nima deydi, relaylari bor ichida. Ismlari shunaqa narsalar bo'ldi. Boshqa ortiqcha narsasi yo'q bunda. E boy ko'rganimdek ustiga obloshkasi. Komplektida chiqadigan narsalari shulari. Aziz do'stlar, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, albatta o'z fikringizni qoldiring kommentariyada. Sizning fikringiz juda ham biz uchun muhim. Kommentariyalarni hammasini o'qib chiqaman. Hammalarning kommentariyalarini bitta-bitta o'qib, serdechka bosib qo'yaman albatta. Keyin bugungi videomizda qisqacha agar tushuntira olmagan bo'lsam, qaysidir joylarni yoritib bera olmagan bo'lsam, oldindan albatta uzr so'rayman. Qo'ldan kelgancha tushuntirib berdim, qo'ldan kelgancha aytib o'tdim, qo'ldan kelgancha abzor qildim. Agar video yoqqan bo'lsa albatta like bo'lsin, yoqmagan bo'lsa dislike. Qanaqa xato, kamchiliklarim bo'ldi, qaysi joyda xato qildim, bularni ham kommentariyada yozib qo'ying. Kanalda yangi bo'lsangiz, aytib o'tganimda kanalga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esingizdan chiqmasin, sabab birinchi bo'lib sizga udamlikka keladi. Keyin bizani kanalda anchadan beri ko'raman, 90% inson 5 podpiska obuna bo'lmasdan video ko'rar ekan. Bu menimcha insofdan emas deb o'ylayman. Kelinglar shu statistikani ko'taramiz. Kanalga obuna bo'lib qo'ying. Obuna bo'lib ko'rsangiz, men ham xursand bo'laman. Albatta bundan keyin ham zo'r-zo'r videolarni olishga harakat qilaman. Keyin do'stlarim, meni Instagram profilimga tushib obuna bo'lib qo'yasizlar, o'tlarda konkurslar o'tkazaman, xudo xolasa. Obuna bo'lsangiz, bundan ham zo'r video roliklar tayyorlayman. Sizlar bilan Abdulaziz bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'lasizlar.